Assalomu alaykum, Farg'ona Obzor Ashaddiy muxlislari. Hozirda biz Farg'ona Kirgidek bozoridamiz. Xo'p, sizlarga arzon narxlarda ishlatilgan shunaqa vannalar topib qo'ydim и мойка lar ham bor. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, ularni обзор qilib berib o'tamiz. Ya'ni stollar, bu oshxonalarga haligi нержавейка li stollar, мойка lar нержавейка li. Xo'p, mana bu vannalar, qaranglar. Краска bo'lmagan ekan, eman, original ekan. Narxlari 1 200 000 so'm ekan. Где-то uzunligi 1,20 chiqadi, bag'iga 60 65 chiqadi. 65 70 ham chiqsa kerak. Biz 1 200 000 so'mdan boshlanadi ekan. 2 200 000 so'mgacha vannalar bor ekan mana. Ruchkaligi, hop, ruchkasiz, undan tashqari poddonlar bor. Videoda oxirigacha ko'rsalaring, sizlarga to'g'ri ma'lumotlarni berib o'tamiz. Naryoqda boshqa мойка larni ham sizlarga tanishtirib o'tamiz. Bu bozor chorshanba, shanba kuni bo'ladi. Bugungi число miz 8 avgust. Yana ham to'liq ma'lumot olish uchun va xarid qilish uchun pastdagi nomeriga aloqaga chiqaverasiz, egalarini nomeri bo'ladi. Mana hozir доставка qilib, yuklab chiqarishib yuboryapti mana bitta vannani. O'tgan safar ham video qilgandik. Mana shu YouTube kanalimizdan ko'rishgan ekan. Mana bu tomonda hozir мойка lar bor, нержавейка dan oshxonalarga qozonlar va ularni ham narxlarini sizlarga yoritib berib o'tamiz. Mana bu yerda мойка lar bor, нержавейка dan bo'lgan. Shunaqa заводской lari ham bor. Qozon deyiladigan bular, mana oshxonadagi stellajlar bor, mana assortiment nihoyatda ko'p. Shunaqa stollar нержавейка dan bo'ladi. Xo'p, 600 ming so'm ekan, mana shu qaranglar. Bu mana bunaqalari yakkaligi, bir donaligi 600 ming, 600 ming so'mdan boshlanadi ekan. Xo'p, 650 ming so'm, 750 ming so'm, har xil ekan. Bunaqalari bor. Mana ikkitaligi mana. Bular, mana ular hammasi нержавейка bo'ladi. Xo'p, mana shular ham hozir 1 600 000 shunaqa ekan. 1 600 000 so'm. Ikkitaligi. И undan tashqari bu tomonda bor mana. Shunaqa stellajlar bor, нержавейка dan bo'lgan. И mana 80 ga 80 poddonlar bor har xilidan. И boklar bor mana. Bular hammasi нержавейка bo'ladi bokida. Xo'p, titanlar bor. Mana bu yerda ham qaraydi. Bu ham bok qilsa bo'ladi shekilli. И shunaqa bachoylar bor mana. Mana shu qalin ekan mana bor. Bular nechi pul aka, nechi pulda? Bunisi 850 ming so'm. 850 ming so'm. Bularchi bular? Bular samovar hamma yo'g'i нержавейка, военный idishdan qilingan. Xo'p, o'chog'igacha нержавейка 1,5 milliongacha. 1,5 million. Bu titan mi bu? Titan, ha. Nechi Bu pul? ham нержавейка, qalinligi 4lik. Bundan 3 ta bor, 3 ta 4 ta bor. Xullas, buning narxi 2 200 ga keladi oxirgi narx. 2 200 ming so'm. Qalinligi 4. Qalinligi 4. Mana bular nima? Bu ham Bular nimani orasiga oladigan choy qaynatadigan idish. O'choqlarni orasiga. O'choq orasiga, ha. Barbekyu deyiladiku. Bu ham нержавейка? Нержавейка toza. Bu ham nimadan qilingan? 20 idishdan qilingan. Narxi necha bo'ladi? Bular 800 ming, 800 750 ming. 800 ming, 750 ming so'm. Ventillarni hamma yo'g'ini tayyor qilib qo'yib beramiz. Mana bu stelajchi? Stilaj 1 300 gacha. 1 300 gacha. Ha, hamma yo'g'i нержавейка uni ham. Hamma yo'q нержавейка. Mana 1 400 ming. 1 400 ming so'm. Bu Yangi bular hammasi. bular yangi сушилка, Сушилка bu. Сушилка oshxonadagi. Oshxonadagi сушилка. Bular 600 mingdan boshlanamidi? Bular, ha, 600 ming. Ikkitaligi 1 200 ming. Ikkitaligi 1 200 ming so'm mana. Bular ham нержавейка bo'ladi. И mana shu yerda ham mana sizlardanmi? Bu ham Mana bu bor ekan bitta. 40 litrlik idishlar. Nechi pul bular? Bular 400 ming. 400 ming so'm. Mana bular nima bu? Bu военный idish, bu ham nima? Ovqatni suvini termos, военный termos deyiladi. Военный termos. Ha, Ha. 50 litrlik bu ham. Nechi pul Somon bu? qilishyapti bundan. Somon Bu 1 million. 1 million. Mana uchu idish. Ko'plar qaynatishadi haligi. Ha. Shakarob, makarob nimaga qilgani olishadi. 80 litrlik. Bu 600 ming. Bu bochkachi? Bu 450 ming. 450 ming. Alyuminiy 40 litrli. 40 litrli. Yaxshi, состояние si yaxshi. 400 mingga bera olamiz. Bu propan ham sotiladi. Propan ham sotiladi. Propan balon 40 litrli, 17 kiloli. Bu срок o'tib ketganda yo срок bilan? Yo'q, yaxshi. Yaxshi. Ha, 500 mingga beramiz. 500 ming so'm. Buchi bu? Bu stelajimiz 600 ming. 600 ming, bular aytib o'tdi yoqda. Mana bu kattalari nechi pul? Bu yakkalik kattasi. Kattalari, yakka kattalari bosmalarda bosilgan, bu сварка qilinmagan. Bular 1 million 400 ming. 1 million 400 ming so'm. 1 million 300 mingcha kishilari. Bular 1 million 600 dedimikin? Ha, 1 million 600 ming Bular ham so'm. bosma. Bosma bular ham. Bularichi? Bular 1 million 200 dan. 1 million 300, 1 million 200. Bu nimasi bilan? Bu stol. Stoli bilan? Ha, bu stol, заготовка stol. Заготовка stoli bilan. Oshxonadagi. Oshxonadagi. Bu доставка da qanaqa bo'ladi endi? Kelishilgan holda. Kelishilgan holda chiqaraverasizlar, a? Ha. Kelishilgan holda chiqaraverasizlar. Xudo xohlasa yaxshi narsa beramiz. Xo'p, pastki akalarimizni nomerini qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bittadan layk bosib, shunaqa narsa oqtab yurgan tanishlarga jo'natib qo'yinglar.